Hozirda respublikamiz bo'yicha talabalar turar joylari qurilishi amalga oshirilmoqda. Hozir Oliy ta'lim, fan va innovatsiyalar vazirligi tomonidan 2023-yilda 18 ming o'rinli talabalar turar joylarini qurib bitirib topshirish vazifasi yuklangan. Hozirga qadar, demak, 4700 o'rinli 12 talabalar turar joylari talabalar uchun ishlayapti, yangi qurib topshirildi. Sentyabrda esa yana 11-tasini ochishni kutilmoqda. Bu yerda, demak, 6400 nafar talabalar uchun, demak, o'sha turar joylar ochib beriladi. Yil oxirigacha 18 ming o'rinli talabalar turar joylari talabalar uchun foydalanish uchun topshiriladi. Endi hozir albatta Toshkent shahrida eng katta muammo Toshkent shahrida bu yil demak masalan o'zi eng ko'p talabalar turar joylari Toshkent shahrida bo'lgani uchun biz 30% talabalarni shu kunduzgi ta'limda o'qiydigan talabalarni hozir ijara uylari bilan ta'minlash vazifasi demak biz oldimizda turibdi. Buning uchun hozir biz yangi tizim ishlab chiqdik. Unda barcha oliy ta'lim muassasalarida talabalarni turar joylar va ijara xonadonlariga joylashtirish markazlari o'z faoliyatini boshlagan va bu yerga istagan talaba kelib o'sha ijara taklif etilayotgan ijara uylarini ko'rib, o'zlariga yoqqan sharoitli uylarni tanlab olish imkoniyatiga ega bo'lganlar. Bundan tashqari, birinchi kurs talabalar mana shu kunlarda mandan chiqdi, xabaringiz bor. Gov.uz saytiga ular haqida ma'lumotlar kiritildi. Bugundan boshlab faqatgina Gov.uz orqali emas, balki davlat xizmatlarini ko'rsatish markazlari orqali ham, demak, o'sha talabalar navbatda turib, birinchi kurs talabalari onlayn navbatda turib, talabalar turar joylariga, demak, arizalar topshirish imkoniyatiga egalar. Bunda ular, demak, o'sha o'zlarini viloyatida bo'lsalar, Toshkentga kelib o'tirishlari shart emas, viloyatdagi, demak, onlayn uyda o'tirib, o'zlari telefonlari orqali yoki kompyuterlari orqali ulanish ishlari mumkin bo'ladi yoki bo'lmasam agar buni imkoniyati bo'lmasa o'sha davlat xizmatlari markazlarimizga murojaat qilishlari mumkin. Bitta narsani aytish kerak, demak, birinchi kurs talabalarining barchasi oliy ta'lim muassasalaridagi o'sha talabalar turar joylariga joylashishadi. Buning uchun, demak, o'sha butun talabalar turar joylarining 60% aynan birinchi kurslar uchun ajratib qo'yilgan. 2-3, 4-chi kurs talabalari uchun esa o'sha aytganimdek markazlarimiz faoliyat yurityapti. Bundan tashqari respublika shtabi ham bor. Ham murojaat qilishlari mumkin. Umuman o'sha shtabga hozir o'sha oliy ta'lim muassasalaridagi markazdagi barcha ma'lumotlar yig'ilmoqda. Agarda kimdirga topilmasa, ijarada muammo bo'lsa, demak o'sha respublika shtabiga ham murojaat qilishlari mumkin bo'ladi. Yana bitta jihati bu yildagi yangi turar joylar bilan bo'lgan yangiliklarimizdan biri turar joy qancha to'lashdan qat'iy nazar talabaga bitta minimal miqdorda o'sha haligi bazaviy miqdorida pul to'lab beriladi. Bu hozirgi kunga kelib 330 mingni tashkil etadi. Bu Toshkent shahri uchun. Respublikada esa bu yarmi o'sha bazaviy miqdori bu 165 ming so'mni tashkil etadi. Bunda demak o'sha talabani aslida qancha to'layotgani hech qanaqa e'tiborga olinmaydi. Demak, o'sha summa to'lab beriladi. Yana bitta jihati, hozir 1-2 oyda shu pulni olish uchun shartnoma ham, demak, ijara xonadonlari bilan shartnoma ham talab etilmaydi, shundoq to'lab beriladi. Yana bitta jihati shundaki, masalan, oldin muammo bo'lardi, ijarachilarimiz, demak, shartnoma tuzishga oshiqishmasdi, sababi sog'lig'i bor deb aytilardi. Demak, hozirda o'sha ijaraga agar talabalarga xonadonni beradigan uy egalariga o'sha shartnoma bo'yicha hech qanday soliqqa tortilmaydi. Bu ham bir yengillik bo'ldi. Bu ham o'sha talabalarimiz uchun yaratilgan sharoitlardan biri deb atasa bo'ladi. Kimlar yotoqxonalardan foydalanishdi, demak, imtiyozga ega degani, masalan, aytdik, birinchi kurs talabalari. Bu albatta ular joylashadi. Demak, ikkinchisi bu masalan, agar ota-onasi, deylik, o'sha ijtimoiy himoya reyestriga kiritilgan bo'lsa yoki bo'lmasam ayollar daftarida turgan bo'lsa, temir daftarida turgan bo'lsa, ular birinchi navbatda kiradi yoki o'sha talabani o'zi masalan yoshlar daftarida turgan bo'lsa. Keyin mehribonlik uyi
de yaşaydıgan bolalar, yoshlarimiz, yetimler, chin yetimler ham, demek o'sha imtiyozga ega. Bundan tashqari birinchi, ikkinchi guruh nogironlari. Bitta yengilligimiz bor. Agar masalan, bitta oilada 2 va undan ortiq talabalar shartnoma to'lov asosida o'qiyotgan bo'lsa, ular ham yotoqxonada foydalanishda ustunlikka ega bo'lishadi.